Mazkur avtotransport hodisasi joriy yilning 12-yanvar kunida Nukus shahrida joylashgan O'zbekiston shoh ko'chasida sodir bo'lgan. Bir emas, to'rtta avtoulovning, ya'ni Nexia, Spark va ikkita Lacetti rusumli avtomobillarning bir-biriga urilishi oqibatida yuz bergan. Shimiz mumkinki, avtomobillarning barchasiga zarb bilan urilishi oqibatida katta zarar yetgan. Xayriyatki, qurbonlar va og'ir jarohat olib shifoxonaga yetkazilganlar yo'q. Mamlakatimiz bo'ylab sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalari soni ortsa ortyaptiki, ammo kamayotgan yo'q. Ba'zan birozgina nojo'ya harakat va ehtiyotsizlik sabab vujudga kelayotgan noxush hodisalarning ayanchli yakuni mazkur holatdan ham yomonroq bo'lishi yoki kimningdir umriga nuqta qo'yishi mumkin. Ayni sovuq kunlarda aholi vakillarini bemorlar